Ey, nima ichyapsan? Oddiy suv. Ha, suvmi? Aroq ichib meni tashlab kelasanmi deb o'ylabman. Iloyim, o'g'lingdan qaytsin. O'g'lim, ana senga ortiqchalik qilmayapmanmi? Uyingdan haydavormaysanmi meni? Yo'q, dada, nima deganingiz u? Otamsiz-ku mani. Rahmat, rahmat. Idishlar o'zim yuvib qo'yaman. Dada, dada, dada. Dada. Ha, bo'ldi, narsalarni tayyorlab qo'yganman, bolam, haydama, o'zim ketaman, o'zim chiqib ketaman. Yo'q, nimalar deyapsiz? Telefonim o'chyapti, zaryadchiyim ko'rmadingizmi? Ha, tortmada turibdi. Dori ham bor shu. Yuring dada, yuring. Qo'yma. Yuring, yo'q. Bolam, yuring. qo'yma, qo'y. Yo'q, yashamayman siz bilan. Urush bo'lyaptimi? Ajrashishga. Yo'q. Birovlar ishiga aralashma. To'xta bolam, to'xta, to'xta. Men otamga unaqa qilmaganman, sen ham unaqa qilma bolam. Ya menga bir til qizig'i, yashamayman siz bilan. Yuring. Shu qo'shnimizni o'g'li yomon sizga o'xshaydi, dada. Aytdim-ku, birovlar ishiga aralashma. Iloyim, o'g'lingdan qaytsin. Qaytyapti.